Shubha yo'q, birodarlar. Dunyodagi eng ulug' ne'mat bu iymon ne'mati. Chunki inson dunyoga kelib iymon egasi bo'lmabdi, bu inson zararga kiribdi. Shubhasiz birinchi o'rinda turadigan ne'mat bu iymon ne'mati. Endi undan keyingi o'rinda turadigan ne'mat bu tan sog'lik, sihat salomatlik, sog'lik ne'mati. Hadis sharifda payg'ambarimiz shunday duo qiladilar: Allohumma ihdina fiman hadayt va afina fima afayt. Imom Nasoiydan, Abu Dovud, Ahmad va Dorimiydan. Parvardigoro, bizlarni hidoyat qilgan bandalaring qatorida hidoyat qilgin. Bizlarni ofiyatda saqlagan bandalaring qatorida saqlagin. Tani sihatlik bergin, sog'lik bergin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ibn Moja keltirgan hadisda, Abu Hurayra roziyallohu anhudan bu hadis, aytadilar: Allohumma inni as'alukal afva val afiyata fid dunya val axirah. Parvardigoro, albatta men sendan dunyo va oxiratda avfni va ofiyatni so'rayman. Gunohlarimni avf qilishingni so'rayman va ofiyatni so'rayman. Salomatchilikni so'rayman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nimani so'ragan bo'lsa Alloh taolodan, biz ham shuni so'rashimiz kerak. Rasululloh qaysi narsalardan panoh tilagan bo'lsa Robbisidan, siz bilan biz ham shu narsadan panoh tilashligimiz kerak. Rasululloh ofiyat, salomatlikni so'rayapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshqa hadislarida aytadilar: Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. As-sihhatu wal faragh. Ikkita ne'mat bor. Juda ko'p odamlar bu ikki ne'matdan g'ofil. Shu ne'mat odamlarda bo'ladi, lekin buni bilishmaydi borligini. Bu sog'lik bilan bo'sh vaqt. Sog'lik bilan bo'sh vaqt. Inson sog'ligini qadriga qachon yetadi? Kasal bo'lganda. Tishingiz og'riydi, uxlamaysiz, voy tun shunaqa uzoqmi deysiz. Sovuq o'tib, hojatxonaga tez-tez qatnaydigan bo'lib qolasiz, voy qovuqni mahkam turishi shunaqa ne'matmidi deysiz. Mana xususan qish kunlarida turibmiz. Sog'lik shunday ne'matki, u yo'q bo'lganday bilinadi. Borligida ko'rinmaydi. Sog'lik ne'matini, birodarlar, boshqa moddiy ne'matlarga taqqoslaganda sog'lik ne'matini bir raqamiga o'xshatsa bo'ladi. Qolgan moddiy ne'matlarini 0 ga o'xshatsa bo'ladi. Qanday qilib tushunamiz? Masalan, sog'likni 1 deymiz, moli davlatni 0 deymiz. 1 bilan 0 bo'lsa 10 bo'ladi. Demak, sog' bo'lib turib badavlat bo'lsangiz 10. Endi sog' bo'lib, moli davlat bo'lib farzand bo'lsa 1 0 0 100 bo'ladi. Agar sog'lik, moli davlat, farzand, solih ayol bo'lsa 1000 bo'ladi. Endi sog'lik, moli davlat, farzand, solih ayol va jamiyatda hurmatga ega bo'lsangiz 10 000 bo'ladi. Mana shu 10 000 dan raqamidan oldidan 1 olib qo'ysangiz, qolgan hammasi 0 bo'ladi. Ayolingiz bo'lsin, solih farzandingiz bo'lsin, moli dunyoyingiz bo'lsin, jamiyatda bir hurmatingiz bo'lsin, ammo sog'ligingiz bo'lmasa, bu moddiy ne'matlarning qadri yo'q bo'ladi. Zo'r ekanmi? Zo'r ekanmi? Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Parvardigor ofiyat ber menga, sog'lik ber menga deb so'raydi. Chunki inson sog' bo'lsa bolasini tarbiya qila oladi. Inson sog' bo'lsa ibodatlarni chiroyli suratda ado qila oladi. Demak, iymon ne'matidan keyin turadigan birinchi ne'mat sog'lik.